Assalomu alaykum aziz va muhtaram futbol ishqibozlari. Navbatdagi futbol bellashuvini tomosha qilishga shay turgan qadrli futbol sevar do'stlar. O'zbekiston Superligasi bahslaridan bahra olishda davom etamiz, qadrli do'stlar. Bu albatta kichik bir lirik chekinish, o'ziga xos o'xshatish, lekin natijalar borasida siz yaxshi bilasiz. 55-chi Slavko Lukic Serbiya, 77-chi Jasur Hasanov G'aniyev. Chap qanotdan Hasanov jarima maydonchasiga yaqinlashib keldi, to'pni yetkazib berdi, rikoshet va hozir to'p jarima maydon markazidagi hozir Jamshid Hasanovning zarbasi, to'pni sherga yetkazib berdi va Qo'qon jamoasi a'zolarining hujumi, yaxshi imkoniyat Hasanov maydon markazida, G'aniyevning zarbasi va rikoshet kelgan. Rashidxonovning zarbasi. Murodxon Muhammedov qo'llab-quvvatlashmoqda, to'p tashlab berildi. Ikkinchi qavatda to'p uchun kurash, zarba va darvozabon markazda turgan Slavko Lukichni topdi, uzoq masofadan zarba. Noaniq. G'aniyev. Nasaf jamoasi a'zolarining hujumi, chap qanotga to'p yetkazib berildi. Hasanov orqaga qaradi, o'zi zarba berdi. Xavfli vaziyat va bu yerda to'p hozir to'p oldinga yetkazib berildi. Yo'q, bu yerda Bobur Abduxoliqov penalti so'rayapti. Bunday vaziyat uchun penalti belgilanmaydi. Bo'lsa go'yoki o'zaro kurash olib borishgandek va aynan shu pallada uchrashuv bosh hakami Zokir Qodirov birinchi bo'limga yakun yasab beryapti. Qo'qon markaziy stadionida Qo'qon 1912 hamda Nasaf jamoalari o'rtasidagi uchrashuv. Rashidxonov bir futbolchidan o'tib ketdi. O'ng qanotga yetkazib berdi. Lukic xavfli vaziyat. Himoyachi to'pni qaytarib yubordi. Yo'q, to'p hozir Hasanovga, Jamshid Hasanovga yetib kelmadi. Nasaf jamoasi a'zolarining hujumi. Rikoshet va darvozabon to'pni. O'ng qanot bo'sh, aynan o'ng qanotga to'pni yetkazib berdi. To'p jarima maydonchasi ichida, xavfli vaziyat, darvozabon to'pni qo'lidan chiqarib yuboryapti. Yana Pardayev sheriklarni qidirmoqda, Merzakov yetib keldi. Aleksandr Merzakov orqaga, yaxshi imkoniyat bor, Quvondiq Ro'ziyevning zarbasi. Tanxol Muhammedov to'pni tashlab berdi. Yaxshi imkoniyat, kim zarba beradi? Yo'q, darvozabon ulgurdi. Maydon markazida to'pni yo'qotishdi. Nasaf jamoasida yaxshi imkoniyat hozir. Zarba berildi. Boburjon Abduxoliqov oldinga qarab boryapti. To'pni o'ziga to'g'riladi, bir futbolchini aldab o'tdi, zarba. Hasanov, Jasur Hasanov tezligini oshiryapti, chap qanotda oldinga qarab boryapti, o'tib ketdi raqib futbolchidan, jarima maydonchasiga yaqinlashib keldi, xavfli vaziyat. To'p qarang, qanday qilib o'tib ketyapti. Sherikligiga yetkazib berdi, xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin, xavfli vaziyat, himoyachi to'pni qaytarmoqda. Saidullo bu safar to'pni Kenjaboyevga, Kenjaboyev o'ng qanotga hujum davom etadi. Ishmurodov to'p jarima maydonchasi ichida, xavfli zarba. To'p jarima maydonchasi ichida, xavfli vaziyat, zarba. Darvozabon to'pni qaytarmoqda, hujum davom etadi, yana bir zarba. Qo'qon jamoasi a'zosi ham jarohat olgan ko'rinadi. Qanday vaziyat? Hozirgi vaziyatda omad Qo'qon jamoasi a'zolariga kulib boqdi deb aytishimiz mumkin. Chap qanotga to'p yetkazib berildi. Hasanov to'p jarima maydonchasi ichida, zarba. Qanday harakat qilganligini o'zi ham tushunmasa kerak. Hozir Bobirbek Abduxoliqovda yaxshi imkoniyat bor. Jarima maydonchasiga kirib boryapti. To'pni to'g'riladi, zarba berdi. Darvozabon yo'q. 93 daqiqa aynan ortda qoldi, qadrli do'stlar.